yaxshilikka buyurib yomonlikdan qaytargan odamga albatta sinov keladi, albatta balo keladi. Odam albatta odamlarda qo'polligi, dag'alligi, qo'pol muomalalar keladi. Amr ma'ruf nahy munkar qilgan odamga boshqalardan ko'ra ko'proq sabr kerak. Albatta gapingni kesadiganlar chiqadi. Sen bilan tortishadiganlar chiqadi. Sen bilan yoqalashadiganlar chiqadi. Sabr qil. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilar, odamlarning oralarida og'ir imtihonlarga uchraydiganlari anbiyolar va so'ngra ularga o'xshagan kishilar. Kishi dinidagi salobatga qarab sinovlarga uchraydi. Agar uning dinida salobat bor bo'lsa, balolar og'ir bo'ladi. Agar dinida yengillik bo'lsa, diniga qarab Allohning sinovlari keladi. To banda yer yuzida bironta ham xatosi yo'q bo'lgan holda yuradigan holga kelgunicha balolar uning ustiga kelaveradi. Balo keladi, sinov keladi, sabr qiladi, gunohlari yuviladi.